Bilsen kim yağlaydı? 63. bab. Tirikliginde özün üçün dafın marasımı uyuştur. Kitabım üçün malumatlar toplayotganımda bir Hind rojası haqidagi afsonaga duch keldim. Afsonada aytilishicha, ertalab o'rnidan turgan zahoti roja o'zgo'zi gullar, musiqa bilan dafn marosimi uyushtirar ekan. Marosim davom etayotgan chog'ida u Men to'la qonli yashadim deb baqirib ham turar ekan. Afsonani birinchi marta o'qib chiqqanimda bu odamga g'alati marosim nimaga kerak ekan deb sira tushunmadim. Otamga maslahat soldim. Otam shunday dedi. O'g'lim, bu roja har kuni o'ziga shu yo'l bilan o'limga mahkum ekanligini eslatib turgan. Marosim tufayli u har kunini hayotining oxirgi kuni kabi o'tkazgan. Bu juda ibratli marosim. Rojaga vaqt qum singari barmoqlari orasidan o'tib ketishini, hayotdan zavq olib yashashni ertangi kunga qoldirmaslik kerakligini eslatib turgan. O'zining abadiy emasligini anglash tuyg'usi donishmandlik manbaidir. Ajal talvasasida yotgan Aflotundan uning butun hayoti mobaynida yaratilgan suhbatlar asari mohiyatini qanday ifodalab berish mumkinligini so'rashgan. Biroz mulohaza yuritgan faylasuf ikki og'iz so'z bilan javob qaytargan. O'lishni mashq qil. Qadimgi donishmandlar Aflotunning bu fikrini boshqacharoq sharhlashgan. Ajal shart ketib part qolgan cholning ko'z oldida ham, nafqaron o'smir ko'z oldida ham yaqqol gavdalanib turishi kerak. Shu sababli ham har bir kunni hayotingizning so'nggi kuni, yakuniy xulosalarni keltirib chiqaradigan kun sifatida yashash lozim. Hayotlik vaqtida o'tkazilgan dafn marosimi insonga umr bebaho xazina ekanligini, oqilona, to'laqonli, zavq-shavq bilan yashash lahzasi ayni shu dam ekanligini eslatib turadi.